2019 yıl dostlar, benim okuray asfalt rengde. Nexia 3 avtomobili, Nexia 3 sonra geldiler için. Bu maşina varantga beriladi dostlar. Hozir şartlarını tushuntirib o'tamiz, maşinanı abzor qilib olib. Dostlar, 1.5 abiyomda kondisioner, ABS, propan qo'yilgan dostlar. Propani bor. Mana motor qismlari. Balolarimiz holati yaxshi turibdi, holati yaxshi. 2019 yılda ishlab chiqarilgan maşina dostlar. Orqadan ko'rinishi. Tabletka propan qo'yilgan. Tabletka propan qo'yilgan. Kraska bormi yo'qmi aka? Kraska yo'q, toza maşina. 100% radnoy. Probega qancha bo'ldi? 91 ming? 81 ming. Chiqolla bo'lgan do'stlar, 81 ming probeg bo'pti. Mexanika. Usletel samofer, hamma narsalar joyida. Assalom, orqa tomonlar. Video registratorlarigacha bor. Qancha deyapsiz aka narxi endi? Kelamiz. Faqat variant kam yo naqd kam berilmaydimi? Naqd kam, uraradi, variant kam 100 deb turibman. Yuzib turibsiz ha variant kam. Boshi 50%. 50%. Qolganini qancha vaqtga bersa bo'ladi? Qolganini imkoniyati bor. 1 oymi, 5 oymi, 1 yilmi farqi yo'q. Qancha vaqt muddat bo'lsa, o'shanga qarab gaplashaverasiz. Voy aka, variantni hamma tushunadi-ku hozir. 1 yil desa shunga qarab, 1 o'tsa bunga qarab. Barterchi faqat yo barter ham bo'laveradi. Barterga ham gaplashaverasiz. Yaxshiroq mashina uchun. Telefon nomer 97'lik 313 366 62 yani dostlar, hani kimden kim almoqchi bo'lsa, mana shu nomerga bemalol telefon qilib olishingiz mumkin. Mana 50% pulini to'lab olib chiqib ketsa ham bo'laveradi.